Watch out! Bugungi yig'ilishimizdan maqsad mana bu. U tezligi bilan shaharda mashhur. Uni ustomonlik bilan qo'lga olishimiz kerak. Uni qanday qo'lga olamiz, komissar? Menda rejani originali bor. Komissar, biz belgilangan joydamiz. Miyada manman adetan zapret qillaring. Aka aka, Anjanga aka. Hamma Anjangami chiqish? Ha, bo'ldi, Sergelidan olamiz posilkani. Subyekt biz bilan, komissar. Va bashnyani keyin urasan, lord oldiga keyin kiriysan. Ye, mendan o'taman deydimi? Hozir somsaxonaga sous qilaman. Qo'rqma, qo'yag'ila. To'xtating, qusvoraman. Javob qo'yag'ila, hali bozorchaga yetganimiz yo'q. Men sizni yaxshi ko'raman. Bilasizmi, sevgim bamisoli quyoshdir. Voy sochim. Ana quyosh charaqladi. Aka, buni juni ko'p, o'shaning uchun semiz ko'rinyapti. Kelishtiring. E aka, juni yo'q, bu o'zi semiz. Bo'lish 5 million aka. 500 ming aka, rozimi? Aka, senga qusvoraman. Jim o'tirish qo'yag'ila, qo'l tellab ketdi. Qoch yo'ldan! Nima qilyapsanlar baring? Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ye, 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 medalmi? Bu natijaga qanday qilib erishdingiz? Payga bo'lyapti-romidi? Men nahorga oshga kech qolmaylik deb bosib kelyapti. Kobaltingizga nimadir sport uskunalarini o'rnatganmisiz? Ay, yo'q, e, bu mashinaga shunchaki Aka, qanaqa moy qo'yay? Ha, har doimgidek mannol moyida qo'yag'i. Hammaga mana shu moydan tavsiya ber. Germaniyada ishlab chiqarilgan. Rangi ham o'zgacha. Hozir quyasan-u, mashina o'chirib yuboradi. Quyin. Mannol moyidan quyganman. Ey, Eydori o'ldirib ketdi. Ali, rejani boshladinglarmi? Nimcha qildingsanlar, tug'yapsanlarmi? Samarqandga kelib qo'yibmiz, hozir Anjanga olib borib qo'yaman.